Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi elektromagnit tebranishlarni grafik ravishda tasvirlash, so'nuvchi elektromagnit tebranishlar. Kitob daftaringizni olib, bugungi mavzuni daftaringizga yozib oling. Garmonik tebranishlar. O'tgan darsimizda siz bilan tebranish konturi va uning tuzilishi hamda ularda hosil bo'ladigan elektromagnit tebranishlarning xususiyatlari bilan tanishdik. Elektromagnit tebranishlar mexanik tebranishlarga juda ham o'xshaydi. Ana shuning uchun mexanik tebranishlar formulalarida mos holatda elektromagnit kattaliklar uchun yozaylik. Tashqi ta'sir bo'lmaganda paydo bo'ladigan tebranishlar erkin tebranishlar deb ataladi. Masalan olaylik, arg'imchoq uchayotgan bola. Arg'imchoqni bir marotaba tebratib yuboring. Arg'imchoq ma'lum bir vaqt u yoqqa bu yoqqa o'zi tebrana boshlaydi va u borib to'xtaydi. Bunday tebranish, ya'ni tashqi kuchning ta'siri bir marotaba bo'lgandan keyin undan keyin tebranishlarni o'zi davom ettirsa sistema, u holda bu tebranish erkin tebranishlar deb ataladi. Xuddi shunday kondensatorni ham bir marta zaryadlaganimizda bu yerdagi elektromagnit tebranishlar ma'lum bir vaqt davom etishi erkin elektromagnit tebranishlar deb ataladi. Mexanik tebranishlar va elektromagnit tebranishlar o'xshashligidan elektromagnit tebranishlar uchun ham tenglamalarini yozib olaylik. Q barobar Qm kosinus 2pi nu t ga teng. Bu elektr zaryadining o'zgarish tenglamasi deyiladi. Q bu oniy qiymati, Qm esa qabul qilishi mumkin bo'lgan eng katta qiymat deyiladi va bu zaryadning amplitudasi deb ataladi. Kosinus funksiyaning argumentida turgan son 2pi nu t bu tebranishlarning fazasi deyiladi. Nu esa tebranishlar chastotasi deb ataladi. Bunga mos holatda kuchlanishni tebranishlarini ham yozaylik. Kondensator zaryadlanganida kondensator qoplamalari orasida mos holatda kuchlanish ham paydo bo'ladi. Kuchlanish U barobar Um kosinus 2pi nu t ga teng bo'ladi. Um esa kuchlanish qabul qilishi mumkin bo'lgan eng katta qiymat, ya'ni amplituda qiymati deyiladi. Tok kuchi kuchlanish va zaryaddan bir muncha farq qiladi. Ya'ni I barobar Im kosinus qavs ichida 2pi nu t qo'shiladi pi taqsim 2 ga. Tokning o'zgarishi zaryad va kuchlanish o'zgarishidan har doim pi taqsim 2 qadamga oldinroq yurar ekan. Bu yerda Im bilan belgilangani tok kuchining qabul qilishi mumkin bo'lgan eng katta qiymati, ya'ni tok kuchining amplitudasi deyiladi. Bundan kosinusdan sinusga o'tishimiz mumkin. I barobar Im sinus 2pi nu t ifoda hosil bo'ladi. Fizik kattaliklarning vaqt o'tishi bilan sinus yoki kosinus qoidasi bo'yicha o'zgarsa, bunday o'zgarishda hosil bo'lgan tebranishlar garmonik tebranishlar deb ataladi. Garmonik tebranishlarni yoki ushbu kattaliklarni o'zgarishni grafiklar yordamida aniqlab ko'raylik. Grafiklari ular haqidagi ma'lumotlarni to'liq beradi. X o'qi bo'yicha t vaqtning qiymatlarini davrlar bo'ylab bo'lib taqsimlab joylangan. Y o'qi bo'yicha esa Q zaryadni, tok kuchini va kuchlanishni qiymatlari ko'rsatilgan bo'ladi. Agarda grafikni solishtiradigan bo'lsak, Q zaryad eng maksimal bo'lganida, ya'ni t 0-vaqtda 0 sekundda, bu holatda tok kuchi esa 0 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Haqiqatda tebranish konturida kondensator zaryad olayotgan vaqtida g'altakda elektr toki bo'lmaydi. Xuddi shunga mos ravishda kondensator zaryadlanayotgan vaqtida kuchlanish ham ortib boradi. Ana endi zaryad kamaya boshlaydi. Qachonki kondensatordan tok manbaidan uzilib, u g'altakka ulangan vaqtida g'altakdan tok o'tgan sari, ya'ni tok kuchi ortib boradi. Shunga mos holatda zaryad va kuchlanish esa kamayib borar ekan. Bu birinchi chorakka to'g'ri keladi. Zaryad 0 bo'lgan vaqtida tok kuchi eng katta qiymatga, tok kuchi 0 bo'lgan vaqtida esa zaryad eng katta qiymatga yetganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, har doim konturdagi tok kuchi tebranishlari fazasi jihatidan kuchlanish va zaryaddan farq qiladi va pi taqsim 2 qadam oldinroq yurar ekan.
Ekranga e'tibor qarating. Ekranda tok tebranish konturi ko'rsatilgan. Tebranish konturida tok kuchi va kuchlanishning tebranish grafiklari tasvirlangan. Kondensator zaryad yig'di va kalit esa g'altakka ulandi. G'altakka ulangan vaqtida elektromagnit tebranishlar yuzaga kela boshladi. Kuchlanish bilan tok kuchini o'zgarishlari mos holatda o'zgarishini, ya'ni kuchlanish maksimumga yetganda tok esa eng kichkina minimum qiymatiga va aksincha tok kuchi maksimum qiymatiga yetganda kuchlanish esa eng past qiymatiga tushayotganini ko'rish mumkin. E'tibor qarating, tebranish borgan sari pasayib, so'nib borayotganini kuzatishimiz mumkin. Ideal tebranish konturi. Ideal tebranish konturi qarshilikka ega bo'lmaydi. Ya'ni R qarshilik 0 ga teng bo'ladi. Bu vaqtda kondensator bir marotaba zaryadlanganida tebranish abadiy davom etishi kerak, lekin hayotda ideal tebranish konturi yo'q. Qarshilik hech qachon 0 bo'lmaydi. G'altak va uluvchi simlar ma'lum bir qarshilikka ega bo'lganligi uchun bu tebranish borib so'nadi. Bunday tebranishlar so'nuvchi tebranishlar deyiladi. Ekranda quv zaryadning grafigi, ya'ni so'nuvchi tebranishlar hosil qilgan grafigi ko'rsatilgan. So'nuvchi tebranishlar endi garmonik tebranishlar bo'la olmaydi. So'nuvchi tebranishlar xuddi prujinali mayatnikni tebranishlariga o'xshaydi. Prujinali mayatnik muvozanat vaziyatidan chiqazib qo'yib yuborildi. Agar unga boshqa kuch ta'sir qilmasa, bu mayatnik har safar avvalgi qiymatlariga, ya'ni amplituda qiymatlariga erisha olmaydi. Borgan sari amplitudasi kamayib, uning hosil qilgan grafigi so'nuvchi mana bunday manzarani hosil qiladi. Demak, tabiatda har doim ishqalanish kuchlari bor bo'lganidek, tebranish konturlarida ham har doim qarshilik mavjud bo'ladi. Shuning uchun agarda bir marotaba zaryadlansa kondensator, unda hosil bo'layotgan tebranma harakatlar borib to'xtar ekan. Mavzuni mustahkamlash uchun bir nechta test va masalalar ishlab ko'raylik. Darslikning 72-betini oching. Birinchi test. Tebranish konturidagi kondensatorda elektr zaryadi Q barobar 10 darajasi -3 kosinus 100 pt Kulon qonuni bo'yicha o'zgarmoqda. Konturda hosil bo'layotgan elektromagnit tebranishlar chastotasini toping. A javob 100 Hz, B javob 100 pHz, C javob 50 Hz, D javob esa 50 pHz ga teng. To'g'ri javobni topish uchun zaryadni o'zgarish qonuniyatini yozaylik. Ya'ni Q barobar Qm kosinus 2 pi nu t qonuniyat bo'yicha o'zgaradi. Berilishida esa 2 pi nu ni o'rnida 100 pi turibdi. Demak, 2 pi nu teng 100 pi ga deb olinadi. Pilar qisqarib ketadi. 2 bilan 100 ham qisqaradi. Nu barobar 50 Hz chiqadi. Javob yozamiz. Demak, bu C javob 50 Hz ga teng. Ikkinchi test 72-betda. Tebranish konturidagi kondensatorda elektr zaryadi Q barobar 10 darajasi -3 kosinus 1000 t Kulon qonuniyat bo'yicha o'zgarmoqda. Konturda hosil bo'layotgan tok kuchining amplitudasini toping. A javob 10 darajasi -3 amper, B javob 1 amper, C 10 amper, D pi amperga teng. Masalani yechish uchun tok kuchini qonuniyatini yozishimiz kerak. Buning uchun tok kuchini topish uchun zaryaddan vaqt bo'yicha hosila olinadi. Ya'ni I barobar Q birinchi darajali hosila olinadi. Bu tengiydi Q'ni o'rniga qavs ichida 10 darajasi -3 kosinus 1000 t qavsni yopamiz. Bundan birinchi tartibli hosila olinadi. Bu teng bo'ladi
Kosinusni hosilasi sinus ming t ga teng. Lekin ming soni oldingi, ya'ni sinusni oldida koeffitsient bo'lib tushadi. 10 darajasi minus 3 ko'paytiriladi mingga, ko'paytiriladi sinus ming t ga. 10 minus 3-inchisi bilan ming qisqarib ketadi. Qoladi sinus ming t. Mavzuga ko'ra, sinus yoki kosinusni oldida turgan son amplituda qiymati edi. Bu yerda endi sinusni oldida bir soni turibdi. Shuning uchun javob yozamiz. Bu B javobga to'g'ri keladi. Tok kuchining amplituda qiymati 1 amperga teng. Bugungi mavzu va masalalar tushunarli bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Birinchi topshiriq: garmonik tebranishlar deb qanday tebranishlarga aytiladi? Ikkinchi topshiriq: konturdagi tebranishlarning so'nishi g'altakdagi o'ramlar soniga qanday bog'langan? Uchinchi topshiriq: 3-mashq 7-masalani yechish. Topshiriqlar tushunarli bo'lsa, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr. Где начинается точка отсчета важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями? С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, в решающий момент скажет нужные слова, что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana birgaman. Bugungi adabiyot darsimizda o'tgan darsimizda olgan bilimlarimizni davomiy hamda ulardan boshqa yana ajoyib bir qissalar haqida gaplashamiz degan umiddaman. Demak, bugungi mavzuyimiz qissasi Rabg'uziy asari. Sulaymonning qarinchqa bilan so'zlashgani hikoyati hamda Rabg'uziyning she'rlari haqida suhbatlashar ekanmiz. Aziz o'quvchilar, bugungi asosiy mavzuyimiz Sulaymonning qarinchqa bilan so'zlashgani hikoyati haqida boradi. Sizni dastlab Sulaymon payg'ambari bilan yaqindan tanishtirib o'tsam. Demak, Sulaymon Dovud payg'ambarning 12-chi kenja o'g'li. U ham boshqa akalaridek olim, faqih, oqil yigit edi. Dovud podshohligi unga meros qoldi, ammo otasiga o'xshab o'z hunarini ham qo'ymas edi. Esingizga tushdimi? Dovud alayhissalomning qanday hunari bor edi? Biz oldingi darslarimizda aytib o'tgan edikki, Dovud alayhissalom Mavlo taolodan bir hunar o'rgatishini so'raydi va Mavlo taolo unga taqachilik, ya'ni temirchilikni o'rgatadilar. Oqibatda Dovud alayhissalom shunchalik shu hunarga berilib ketadilarki, ularning qo'llarida qattiq jism temir ham mumdek yumshab ketadi. Demak, bu hunar Dovud alayhissalomning farzandlariga ham meros qolgan ekan. Bugungi asarimiz qahramoni bo'lgan Sulaymon alayhissalom ham bu hunarni davom ettirib, oliy darajaga yetkazar ekanlar. Bu hunarning keng tarqalishiga sababchi bo'lgan ekanlar. Aziz o'quvchilar, mavzuni e'lon qilganimda qarinchqa nima ekan deb hayron bo'lgan bo'lsangiz, ajab emas. Keling bu so'zga ham ta'rif berib o'tsak. Qarinchqa bu chumoli, ba'zi joylarda uni mo'rcha deb ham atashadi. Biz o'rganadigan qarinchqa, ya'ni chumoli, asarimizda chumolilarning podshohi sifatida gavdalanadi. Demak, qarinchqa chumolilar podshosi, dono, tadbirkor, xalq g'amini yeydigan hukmdor, ma'rifatparvar, olim, orif sifatida ko'zga tashlanar ekan. Siz chumoli haqidagi rivoyatlarni, ertaklarni ko'p o'qigan bo'lsangiz kerak. Chumoli sizi bizning nazdimizda mehnatkash bir hasharot, yoz bo'yi qishning g'amini yeb
tinmay mehnat qiladigan hasharot sifatida ko'z oldimizga keladi. To'g'rimi? Bugun biz chumolining yana bir boshqa sifatlarini kashf etar ekanmiz. Sulaymonning qarinchqa bilan so'zlashgani hikoyatida qarinchqa va Sulaymon o'rtasidagi dialoglar orqali bu ikki obrazning suhbatidan boxabar bo'lar ekanmiz. Aziz o'quvchilar, bu Sulaymonning qarinchqa bilan so'zlashgani hikoyatini men 3 ta qismga bo'lib o'rganishni joiz deb topdim. Har bir qismga o'zgacha bir nom ham berdim. Demak, dastlabki qismimizni Sulaymonning qarinchqa bilan tanishuvi deya nomladim. Demak, Sulaymon lashkarlari bilan taxtlari bilan havoda kelayotgan edilar. O'sha yerda bir qarinchqa bundan xabar topib, baqirib faryod cheka boshladi. Mening tobiimdagi barcha qarinchqalar yer ostiga kiringiz. Hazrati Sulaymonning lashkarlari oyog'i ostida qolasiz unda, deya faryod qila boshladi. Buni eshitgan Sulaymon taxtidan havodan yerga tushdilar. Bilamizki, Sulaymon alayhissalomning barcha jonivor va jonzotlarning, parranda-yu darrandalarning tillarini tushunib gaplashganlar. Bularni biz buvlarimizdan, bobolarimizdan, qolaversa ustozlarimizdan eshitganmiz, to'g'rimi? Demak, Sulaymon ham chumolining gapini eshitib, taxtidan yerga tushdi. Chumoli unga salom berdi. Sulaymon payg'ambarimiz alik oldilar va ular shunday savolga tutdilar. Oting nima dedilar? Qarinchqa, otim Manzara dedi. Qarinchqalarni na uchun qochirding dedilar. Manzara aytdi. Siz hammaga podshohdirsiz, men ham o'z jismimga podshohdirman dedilar. Sulaymon aytdilar, hammasini qochirib, o'zing na uchun qochmading deb so'radilar. Shunda qarinchqa, ulug'lar raig'asiga basi mehribon bo'lur. Balog'a ulug'lar o'zlarini ro'baro qilib, kichiklarni xalos qilsa yaxshidir deya o'zining mehribon va oqilligini namoyish etdi. Shunda Sulaymon payg'ambari uning aqliga va donoligiga bir bora hayratlanib qo'ydilar. Endi aziz o'quvchilar, bu hikoyatimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Ikkinchi qismini men umr yeldek o'tar, ma'rifat esa insonni kamolotga yetaklaydi deya nomladim. Bunday nomlaganim sababini ushbu hikoyatning so'ngida anglab olasiz degan umiddaman. Demak, Manzara aytdiki, sizga bir savolim bordir dedi. Sulaymon alayhissalom, nega savoling bo'lsa so'ragil dedilar. Shunda Manzara aytdiki, Haq taolodan nima talab qildingiz? Sulaymon aytdilar, men ikkita narsani so'radim. Dastlab menga Alloh taolo shamolni musahhar qilib berdi. Buncha hashamat va saltanat lashkarimni taxt-baxtlarim bilan ko'tarib yurur. Aziz o'quvchilarim, ushbu jumlalarni tushundingizmi? Demak, shamolni musahhar qilib bergach, shamol Sulaymon alayhissalomning lashkarlari, taxt va baxtlari bilan havoda yel shamol ko'tarib yurgan ekan. Demak, undan tashqari yana bir uzukni berdi. Hamma olamning bandi shu uzukdadir deya javob berdilar. Shunda Manzara aytdi. Sizga shamolni musahhar qilib bergan bo'lsa, aning ma'nosi olam yeldek o'tar ketar. Yelning vujudi bo'lmas, hamma ishlari fonidir. Ana minguncha ma'rifat markabini minganingizda erdi, tez kunlarda arsh a'loga yetar edingiz deya javob berdi. Va yana aytdiki, ey Sulaymon, mag'ribdan mashriqqacha tamom olamni musahhar qilib beribdir. Aning bahosi o'zining nazdida bir parcha tosh ekan. Bas, ando bo'lsa anga tamanno qilgudek ish ermas deya o'zining oqilligini va donishmandligini isbotladi. Shunda Sulaymon alayhissalom yana bir marta hayratlandilar va aytdilarki, buncha bilim, buncha donolikni qayerdan o'rganding dedilar. Shunda chumoli Manzara shunday javob berdi. Hamma narsani bildirguvchi haqdir dedi. Sulaymon alayhissalom aytdilar, yana nimalarni bilasan dedilar. Manzara quyidagicha javob berdi. Bu bizning hikoyatning 3-qismi edi. 3-qismini chumolining donoligi deya nomladim. Manzara aytdiki, qorong'i kechalarda sizga muti bo'lgan xalqning holidan xabardormisiz deya so'radi. Sulaymon alayhissalom yo'q deya javob berdilar.
manzara aydi. Man bu zaif holim birla har kecha uxlamay hamma lashkarimning atrofini aylanib, agar ag'rig'i bo'lsa, borib ko'rib sihatligiga muhojat qilurman deya javob berdi. Sulaymon alayhissalom yana bir bora hayratlandilar va shunday dedilar: Ilohi, men o'zimni dono bilib yurur edim. Mening bilganim bu qarinchxoning oldida hech nimarsa ekan deb tavba qildilar. Aziz o'quvchilar, yuqorida aytganimdek, chumolini biz mehnatkash, yoz bo'yi qishning g'amini yeb tinim bilmasligini bilar edik. Bugungi hikoyatimiz orqali uning dono, oqil, donishmandligiga guvoh bo'ldik. To'g'rimi? Aziz o'quvchilar, ushbu hikoyatni o'qish jarayonida siz u bizga notanish bo'lgan, ya'ni bugungi kunda qo'llanilmaydigan yoki bir tovush bilan farqlanuvchi so'zlarni ham uchratdik. Va chumoliga xos bo'lgan quyidagi sifatlarni siz bilan birgalikda yana bir bora sanab o'tsak. Demak, chumolini biz bugun qanday kashf qildik? Chumolini xalqparvar dedik. Chunki u Sulaymon lashkari oyog'i ostida qolib, nobud bo'lsa, uboli menga uradi deya xalqini o'yladi. Hech bir chumolini nobud bo'lishini istamadi. Biz uni mehribon dedik. Chunki har kechalari uxlamasdan og'rig'i bo'lgan lashkariga, ya'ni furqalariga o'zi shifo istab yurishi orqali mehribonligini ham ko'rib o'tdik. Biz chumolini aqlli, donishmand dedik. Chunki bu hikoyatni har bir misrasida chumolining aqlliligi, donishmandligi yog'ilib turar edi. Hamda chumolini biz odilshoh dedik. Chunki har bir furqasiga teng ko'z bilan qarashi, ularga qayg'urishi bu uning odilligini isboti bo'lsa ajab emas. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bugungi kunda ishlatilmaydigan hamda ayrim tovushlar bilan farqlanuvchi so'zlarni quyidagi jadval orqali tahlil qilishga urinib ko'ramiz. Demak, dastlab eskirgan so'zlar va bu so'zlarning bugungi kundagi ishlatiladigan muqobil so'zlari bilan tanishtirib o'taman. Chog'ir, may, sharob, aroq bugungi kunda. Qarinchg'a bugungi kunda buni chumoli deya ataymiz. Qarlug'och bu qaldirg'och edi. Furqa bu guruh, to'da ma'nosida keladi. Endi ayrim tovushiga ko'ra farqlanuvchi so'zlar haqida tanishib boramiz. Yilon bu ilon, ag'riqi, og'rig'i, oru, ari, uboli, uvoli ma'nosida kelar ekan. Aziz o'quvchilar, Nosiruddin Rabg'uziy nafaqat mahoratli, nosirgina emas, balki noziktab shoir hamdir. Qissas Rabg'uziy asarini o'qir ekanmiz, undagi qissa va hikoyatlar orasida o'nlab she'rlar ham uchraydi. Keling aziz o'quvchilar, darsligimizda keltirilgan ushbu kun hamalga keldi ersa deb boshlanuvchi g'azalini birgalikda ifodali o'qishga harakat qilamiz. Qo'lingizga darsligingizni olamizda 113 sahifasini birgalikda ochamiz hamda ifodali o'qishga urinib ko'ramiz. Kun hamaliga kirdi ersa, keldi olam Navro'zi, kechdi baxman zamharir qish, qolmadi qori buzi. Kun kelu ming ko'rki ortib, tirilur o'lmush jahon, tong badizlab naqshi birla bezanur bu yer yuzi. O'rlasa bulutlari gulchirar bog' u bo'ston, tol yig'ochlar yeng solishur o'ynayurtek qo'y qo'zi. Lola sag'roqin icharda sayrar usrub sanduvach, turna un tortib o'tarda sakrashur baqlan qo'zi. Ko'kda o'ynar qo'l solishur qo'g'u qos qil qarlug'och, erda yugurib juft olishur oz tiyin kish kunduzi. Tol yig'ochlar minbarinda to'ti qush majlis tutar, qumri bulbul muqri bo'lib un tuzar tun kunduzi. Aziz o'quvchilar, bu g'azal boshdan oyoq bahor vasfi, bahor tarannumiga bag'ishlangan ekan. Ushbu g'azalni tahlil qilar ekanmiz, tasvirda jonlantirish, sifatlash va o'xshatishlar asosiy o'rin tutganligini ko'ramiz. Qofiyadosh so'zlarimiz Navro'zi, buzi, yuzi, yozi, tuzi, qo'y qo'zi, juzi, kunduzi
va qunduzi, yulduzi so'zlari bilan qofiyalanib kelgan. Yana bir bora sizga eslatib o'tamanki, bahor vasfiga bag'ishlangan ushbu g'azal o'zbek adabiyotidagi ilk g'azal hisoblanadi. Bundan tashqari maqtada o'zining taxallusini keltirish ham dastlab Rabg'o'ziy g'azallarida duch kelar ekanmiz. Aziz o'quvchilar, keling ushbu g'azalni tahlil qilish jarayonida bizga tushunarsiz bo'lgan so'zlar bilan ishlasak maqsadga muvofiq bo'lar edi. Demak, hamal so'zi uchradi. Bu quyosh yili hisobida birinchi oy nomi. Keyingisi Baxman, quyosh yili hisobida 11 oy nomi ekan. Zamharir so'zi uchradi. Bu sovuq, qahraton ma'nolarini anglatar ekan. Keyingisi Badis, bu shakl, surat, rasm ma'nosida. O'rlamoq esa yurmoq, yuqoriga ko'tarilmoq ma'nolarini berar ekan. Gulchiramoq bu gul ochmoq bo'lsa, yig'ach bu daraxt ma'nosini ifodalab keldi. Bundan tashqari biz she'rni, ya'ni g'azalni o'qish jarayonida bir qancha qushlarning nomi, hayvonlarning nomi tilga olinganligini guvohi bo'ldik. Men ularni ikkita ustunga ajratgan holatda yana bir marta tahlil qilishni joiz deb topdim. Demak, dastlab qushlardan bulbul, oqqush, qilquyruq, turna, qumri, qaldirg'och, to'tiqush, g'oz keltirilgan bo'lsa, hayvonlardan esa qo'y qo'zi, oq suvsar, olmaxon, kish, ya'ni qunduzning bir turi hamda qunduz bu g'azalni bahor tarovatini berishda xizmat qilgan ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz sizga yoqdimi? Yilon va qarlug'och hikoyati hamda Rabg'oziyning ajoyib bir g'azali haqida suhbatlashdik. Sizga yoqqan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlar berib o'tmoqchiman. Qissas Rabg'oziy asarining to'liq variantini o'qimagan bo'lsangiz, albatta o'qib chiqing. Ikkinchi topshirig'imiz esa Rabg'oziy she'rini, ya'ni ushbu kunda siz bilan o'qigan g'azalini yod oling. Uchinchi topshirig'imiz Rabg'oziyga maktub mavzusida ijodiy ish rejasini tuzing. Shu reja asosida ijodiy ish yozing. Aziz o'quvchilar, sizlar bilan birgalikda Nosiruddin Rabg'oziyning Qissas Rabg'oziy asarida keltirilgan ba'zi hikoyatlar, qissalar bilan tanishib o'tdik. Olam taassurotlar oldik, to'g'rimi? Bir manbada ko'zim tushib qoldiki, Jabroil Nuh alayhissalomdan so'rdilar: "Ey Nuh, sen payg'ambarlar ichida eng uzoq umr ko'rgan payg'ambarsan. Umrning mohiyatini tushunib yetdingmi?" deya so'radilar. Shunda Nuh alayhissalom: "Men bu dunyoni ikki eshik orasidagi saroy deb bildim." Aziz o'quvchilar, biz shunday ulug' ajdodlarning avlodlarimiz. Ularki shunday ikki eshik orasidagi umrni atagan ekanlar, siz u biz qisqa umrimizni yaxshiliklar, savob ishlar, go'zal amallar bilan bezashimiz kerak ekan. Shu o'rinda shoir va yozuvchi G'afur G'ulomning Vaqt she'ri yodimga tushdi. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, vaqt g'animatdir shoh satrlarla, bezamoq chog'idir umr daftarin. Umr daftaringizni go'zal, shoh misralar bilan bezashingizni tilagan holda siz bilan keyingi darslargacha xayrlashaman. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. O'qilishi shart bo'lgan 100 kitob turkumidan mashhur o'zbek adibi Tog'ay Murodning qissalari tavsiya etiladi. Adib Yulduzlar mangu yonadi qissasini 1976-yilda yozgan va shu asari bilan adabiyotga kirib kelgan. Yulduzlar mangu yonadi e'lon qilinishi bilan el nazariga tushgan. Unda Surxon polvonlari mardligi misolida o'zbek xalqining mard va tantiligi talqin qilingan. Tog'ay Murodning 1979-yilda yozilgan Ot kishnagan oqshom, 1980-yilda yozgan Oydinda yurgan odamlar qissalari ham
adabiyotimizda hodisa bo'lgan. Bu qissalarning har biri go'zal bir dostonday yozilgan. O'zbekiston xalq yozuvchisi Said Ahmad shunday degan: Sharqning buyuk dostonlari Layli va Majnun, Farhod va Shirinlar, Tohir va Zuhrolar necha yuz yillardan beri yashab keladi. Ularda bir-biriga yetisha olmay, muhabbat yo'lida jon bergan baxtsiz oshiq-ma'shuqlar tasvirlanadi. Tog'aymurod ham doston yozdi. Nomini oydinda yurgan odamlar qo'ydi. Adib qissalariga berilgan shu bahoning o'zi uning asarlari nechog'li adabiy qimmatga ega ekanini dalillaydi. Darhaqiqat, Tog'aymurod qissalari kitobxonga katta bahramandlik bag'ishlaydi. Bonjour, chers mes élèves, chers mes apprenants, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien et nous allons commencer la leçon d'aujourd'hui avec vous. Aujourd'hui, nous allons travailler avec vous sur le thème « La santé pour tous ». Comme toujours, nous allons travailler sur le plan de la leçon. Première, la santé pour tous. Deuxième, le sport et la vie saine. Et troisième, pour ne pas être malade. Pour fixer le vocabulaire, apprenez à utiliser ces mots en parlant de la santé. Blessé, ici, nom au masculin. Personne accidentée qui a reçu une blessure. Deuxième, c'est paralysé, ici adjectif, qui ne peut pas bouger le corps ou une partie du corps. Rééducation, ici le nom au féminin. Ensemble des techniques utilisées pour retrouver l'usage d'un membre. La suite, handicapé. Ici, le nom au masculin. Personne atteinte d'une déficience physique ou mentale. À retenir, les bons gestes, comment se laver les mains. Chers mes élèves, j'espère que vous savez bien ces règles, mais nous allons souvenir avec vous. Première, ouvrir le robinet. Deuxième, prendre du savon, frotter les mains, rincer les mains, fermer le robinet et s'essuyer les mains. Activité. Lisez les proverbes suivants et donnez les équivalents dans votre langue. Où et dans quel cas on les utilise? Donnez des exemples. Le courage ne choisit pas l'âge. Je répète encore une fois, le courage ne choisit pas l'âge. Traduisez à la langue maternelle. Première, si le cœur ne contemple pas, l'œil ne verra pas. Deuxième, si l'eau s'épuise, le monde s'écroule. Troisième, le monde s'arrête là où le prend fin. Entrez dans votre salle de sportive. Regardez son équipement et trouvez ces mots dans le dictionnaire. Quelle est leur destination? Automassage avec le rouleau. Chers mes élèves, faites attention s'il vous plaît, leur destination. Le sport et la vie saine.
Partout dans le monde, les gens aiment le sport. Le sport a pris le caractère public. Le sport améliore la santé, tient les gens en bonne forme et en plus est un passe-temps magnifique. Les compétitions internationales unissent les gens. Elles ont une grande importance pour même les relations politiques entre pays. Le sport en Ouzbékistan. En Ouzbékistan, on attache toujours beaucoup d'importance au sport, surtout dans les universités, les instituts et les écoles. Dans notre pays, le sport se divise traditionnellement professionnel et celui des amateurs. Plusieurs records du monde ont été établis dans les sportifs ouzbeks. Les gymnastes, les nageurs, les sauteurs, etc. Nos sportifs participent aux Jeux olympiques et gagnent habituellement beaucoup de médailles d'or, d'argent et de bronze. Le sport en France. Les Français aiment aussi le sport. Les sports d'hiver en France sont le patinage sur la glace, le hockey, le curling, la luge, le bobsleigh, le ski, etc. Les plus grands sports pratiqués en notre saison sont le football, le rugby. On pratique le football dans tout le pays et le rugby à 15, surtout au sud de la Loire. Quel sport est-ce? Oui, vous avez raison, c'est l'équitation. Deuxième, quel sport est-ce? J'espère que vous savez bien, c'est l'escrime. Quel sport est-ce? C'est le cyclisme. Pour ne pas être malade. Très souvent, la maladie se manifeste par l'état fébrile. Pour déterminer un tel état, on se sert d'expressions suivantes. Avoir de la fièvre, se sentir fiévreux, avoir des frissons, avoir des sensations de froid, avoir une courbature dans tous les membres, prendre froid, être enrhumé, gagner un rhume, éterner à tout moment, se moucher, avoir une aspiration difficile, avoir les yeux brûlants, avoir mal à la tête ou à la gorge, avoir un bourdonnement d'oreille, tousser, etc. Dès qu'un homme est en état fébrile, il risque de tomber malade. Le malade doit garder la chambre et le lit. La prise de la température est indispensable. Le thermomètre sert à prendre la température. Avant de placer le thermomètre sous l'aisselle, il faut le secouer afin de faire tomber la mesure. En consultant le thermomètre, on constate l'élévation de la température qui peut être élevée ou forte. La température monte le soir et diminue vers le matin. La diminution doit aller jusqu'à la température normale qui est de 36,6 degrés. Et maintenant, je vais vous proposer de regarder un reportage et nous allons discuter ensemble. Aujourd'hui, je vais vous livrer 6 secrets absolument inédits et extraordinaires pour être malade
toute l'année. Le premier secret, c'est manger plein de junk food. Faites-vous plaisir, sandwich, pizza, friture, sucreries. Surtout, ne vous privez de rien du tout. C'est ça la vie, non? Il faut se faire plaisir. Et surtout, évitez de manger des produits sains. Que je ne vous entende quand même pas parler de cuisson au four, de légumes, de salade, enfin ce genre de choses. Ça marche pas ça pour être en mauvaise santé. Non, non, ça fonctionne pas. Le deuxième secret, c'est ne bougez surtout pas. Restez tranquille, reposez-vous. Ne faites pas de sport, attention. Vous pourriez prendre du muscle. Et le muscle, ça protège contre les maladies chroniques comme le diabète, l'hypertension, la dépression. Surtout pas de sport, s'il vous plaît. Si vous voulez être en mauvaise santé, restez dans votre divan. C'est ça la vie, non? Il faut se faire plaisir. Mon troisième secret, c'est ne dormez pas la nuit. Restez éveillé toute la nuit. Il y a tellement de choses que vous pouvez faire en une nuit, tellement d'activités. Vous pouvez chatter sur les réseaux sociaux, voir les dernières nouvelles, regarder des films, lire un livre, pourquoi pas. Peut-être même sortir en boîte, enfin, vivre votre vie. C'est ça la vie, non? Il faut se faire plaisir. Dormez le jour, je ne sais pas, ou dormez pas du tout carrément. Tiens, c'est même pas la peine. Je ne sais pas à quoi ça sert de dormir, puisque pour être en mauvaise santé, il faudrait quand même éviter de faire ça. Le quatrième secret, c'est faites des choses que vous n'aimez pas. Ça, c'est un secret de psy. Ne faites surtout pas des choses que vous aimez faire. Ce serait vraiment l'antipode de ce qu'on voudrait atteindre comme objectif. Vous voulez être en mauvaise santé? Eh bien, entourez-vous de personnes bien toxiques, choisissez-vous un job que vous détestez, créez-vous une routine, mais ennuyeuse à souhait. Là, vous pouvez être sûr, résultat garanti. Le cinquième secret, c'est critiquer tout. Pratiquez la ngirologie. Ngir, c'est super efficace pour être de très mauvaise humeur, pour déprimer, pour être en mauvaise santé et c'est garanti toute l'année, ultra efficace. Pas besoin de faire un effort supplémentaire, non. Et le dernier secret, c'est surtout éviter de sourire. Effacez-moi ce large sourire de vos visages. Pourquoi? Parce que tout simplement, vous risquerez de vous croire en bonne santé, de produire, vous savez, toutes ces hormones du bonheur qui vont vous faire sentir bien, qui vont faire que votre cœur va bien fonctionner, qui vont faire que votre morale sera au top. Alors surtout, évitez de sourire, s'il vous plaît. Si vous voulez être en mauvaise santé, ne le faites surtout pas. Nous allons continuer à travailler. Il faut trouver la bonne réponse. L'handisport, c'est A. La personne accidentée qui a reçu une blessure. La réponse B. Le traitement médical. C. La personne atteinte de déficience physique ou mentale. D. L'ensemble des activités sportives pratiquées par les personnes invalides. Chers mes élèves, qu'en pensez-vous? Voilà, la réponse correcte, c'est l'ensemble des activités sportives pratiquées par les personnes invalides. Deuxième, l'handicapé, c'est la réponse A, la personne atteinte d'une déficience physique ou mentale. B. La personne accidentée qui a reçu une blessure. C. L'ensemble des activités sportives pratiquées par les personnes invalides. Et la réponse D. Le traitement médical. Ici, la réponse correcte, c'est la réponse A. La personne atteinte d'une déficience physique ou mentale. Et voilà les activités pour le travail indépendant. Faites des phrases en utilisant les mots et les expressions suivantes. Dites dans quel cas on peut avoir une aspiration difficile, éternuer à tout moment, avoir mal à la tête, avoir mal à la gorge, se sentir fiévreux, avoir des frissons, etc. Chers mes élèves, chers mes apprenants, voilà la leçon d'aujourd'hui touche à sa fin. Merci pour votre attention. Au revoir.
Qanday qilib yaxshi do'st bo'lish mumkin? 2 yil davomida o'zingizga qiziqtirishga harakat qilish orqali orttira oladigan do'stlaringizni siz 2 oyda ularga qiziqish bildirish orqali orttirishingiz mumkin. Dale Carnegie. Ba'zida bu juda oson narsa bo'lib tuyuladi. Ko'pchilik buning uchun samimiy bo'lishni o'zi kifoya deb aytishi mumkin. Biroq haqiqiy do'st bo'lish va biron bir insonning hayotida o'rin olish bundan ham ko'prog'ini talab qiladi. Yaxshi do'st bo'lish uchun 9 ta tavsiya. Do'stingizga vaqt ajrating. Hech qanday do'stlik rishtasi o'z-o'zidan bo'lmaydi. Aksincha, vaqt talab qiladi. Haqiqiy do'stingiz esa vaqtingizni bir qismini oladi. Samimiy bo'ling. Odamlar ko'ziga boshqacha bo'lib ko'rinishga urinadigan insonlar ularni o'zidan uzoqlashtiradi. Axir biz samimiy insonlarning oldidagina o'zimizni qulay his qilamiz. Shu bois o'zligingizcha qoling. Yaxshi tinglovchi sifatida do'stlaringiz hayotining tafsilotlari bilan qiziqing. Siz bilan biron bir narsani baham ko'rganda, televizor ko'rish yoki SMS yozish bilan shug'ullanmang. Ko'pincha odamlar yaxshi maslahatga emas, balki hissiy kechinmalarni tinglay oladigan insonga muhtoj bo'ladilar. Do'stlaringizni sirlarini saqlang. O'zingizni ishonchli odamligingizni ko'rsating. Buning eng yaxshi yo'li ba'zi sirlaringizni do'stlaringiz bilan ulashing. Yaxshi maslahat bering. Yaxshi do'st bo'lishingiz uchun do'stingizning vaziyatini uning nuqtai nazaridan ko'ra bilishingiz lozim va do'stingiz nima desangiz shuni qilishi kerakligini ta'kidlamasdan o'z fikringizni bildirishingiz kerak. Hukm qilmang, shunchaki maslahat bering. Kechirishni o'rganing. Munosabatingiz davom etishini istasangiz, unda do'stingizga nisbatan kechirimli bo'lishingiz kerak. Tan oling, hech kim ideal emas. Agar do'stingiz chin dildan kechirim so'rasa, xafagarchilikni o'tmishda qoldiring. Ishonchli bo'ling. Biron narsa bilishni va'da berganingizda so'zlaringizni ustidan chiqing. Va'dangizda turmasangiz, sizdan biron bir narsani iltimos qilishga o'ylanib ikkilanishadi. Do'stlaringiz uchun xursand bo'ling. Biz o'z-o'zimiz bilan bo'lib, his-tuyg'ularimizni ba'zan ko'rsatishni unutib qo'yamiz. Albatta, biz ular haqida qayg'uramiz. Biroq ichki kechikmalarimizni ko'rsatmasak, ular bu haqida bilishlari qiyin. Quvnoq va beg'am bo'ling. Mazkur maslahatlar sizga yaxshi do'st bo'lishga yordam beradi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Kimyo fanidan biz bugun siz bilan tuzlar gidrolizi va unga ta'sir qiluvchi omillar mavzusini ko'rib o'tamiz. Aziz o'quvchilar, tuzlar gidrolizi deganda aslida nimani tushunamiz? Biz ba'zi bir moddalarni indikatorlar yordamida sinab ko'rsak, ya'ni kislota yoki ishqorlarni sinab ko'rganimizda, kislota va ishqorlarning eritmalaridagi rangi indikator ta'siridan o'zgaradi. Tuzlarda esa quyidagi holatlarni ko'rishimiz mumkin. Bizga berilgan quyidagi jadval asosida ba'zi bir tuz eritmalari berilgan. Birinchi tuzimiz kaliy nitrat tuzi, ikkinchi tuzimiz alyuminiy nitrat tuzi, uchinchi tuzimiz natriy karbonat tuzlari berilgan. Biz mana shu moddalarni indikator yordamida sinab ko'rsak, natijalarga e'tibor beramiz. Indikatorlar lakmus yordamida sinab ko'rilganda kaliy nitratda rang o'zgarmaganligi, alyuminiy nitratda qizarganligi, natriy karbonatda esa ko'k rang hosil bo'lganligini kuzatamiz. Fenolftalin ta'siridan kaliy nitratda rang o'zgarmagan, alyuminiy nitratda ham o'zgarmagan va natriy karbonatda esa pushti rangga kirgan. Metil zarg'aldog'i ta'siridan kaliy nitratda o'zgarish yo'q, alyuminiy nitratda to'q qizil, natriy karbonatda esa sariq rangga ega bo'ldi. Xo'sh, savol tug'iladi. Nima uchun ba'zi tuzlar indikator rangini o'zgartiradi? Biz mana shu tuzlarning indikator rangini o'zgartirishini tuzlar gidrolizi misolida tushunib olamiz. Gidroliz yunoncha so'zdan olingan bo'lib, gidro suv, lizis parchalayman degan ma'noni beradi. Tuzlarning dissotsiyalashidan hosil bo'lgan ionlarni suv bilan o'zaro ta'sirlashuvdan kuchsiz elektrolitning hosil bo'lish jarayoniga gidroliz deb aytiladi. Demak, bunday reaksiyalarga tuzlar kirishar ekan. Gidrolizning harakatlantiruvchi kuchi ionlarning suv bilan o'zaro ta'siridir, ya'ni kuchsiz elektrolit ion bilan bog'lash degan ma'nolarni bildiradi. Endi biz kislotalarni va asoslarni eslaringizda bo'lsa, oldingi mavzularimizda kuchli va kuchsiz holatlarni ko'rib o'tgan edik. Kislotalarga e'tibor bersangiz, kuchsiz kislotalarga ftarit, karbonat, silikat, sulfit, nitrit, sulfit va o'rta fosfat kislotalari hamda organik kislotalar kuchsiz kislotalar hisoblanar edi. Endi eslab olamiz, kuchli kislotalarga
yodid, bramid, xlorid, sulfat, nitrat, perxlorat, permanganat va xromat kislotalari kiradi. Endi asoslarni kuchli va kuchsiz asoslarga ajratib oladigan bo'lsak, kuchsiz asoslarga barcha erimaydigan asoslar va amillar hamda ammiakning suvdagi eritmasi hisoblanadi. Endi kuchli asoslarga barcha ishqorlar kiradi. Aziz o'quvchilar, siz bilasizki, davriy jadvalning birinchi guruhida joylashgan ishqoriy yer metallarining gidroksidlari ishqorlar hisoblanadi. Va undan tashqari kalsiy gidroksidi, stronsiy gidroksidi va bariy gidroksidini ham kuchli asoslarga kirita olamiz. Ba'zi tuzlarni suv bilan reaksiya tenglamasini yozib ko'ramiz. Bizga berilgan ammoniy xlorid tuzini suv bilan reaksiyasini yozib ko'raylik. Aziz o'quvchilar, biz ammoniy xlorid suv bilan reaksiyaga kirishganda qanday jarayon kuzatilishini bilishimiz uchun dastlab uni ionlar holida yozamiz. Ionlar holida yozsak, ammoniyning bir valentli kationi xlorning anioniga ajratib olamiz. Suvni esa o'zini yozamiz aziz o'quvchilar, chunki suvni biz oldingi mavzularimizda dissotsiyalanmaydi, ionlarga ajralmaydi deb aytgan edik va uni biz faraz holida vodorod kationidan va gidroksil anionidan iborat ekanligini eslab qo'ysak bo'ldi. Endi diqqat qilib e'tibor bering. Ammoniy kationi, xlorid anionlari suvning qaysidir ionlarini o'ziga bog'lab olishi kerak va bunda biz kuzatamizki, ammoniy kationi suvning gidroksid ionini o'ziga bog'lab oladi. Natijada hosil bo'ladi ammoniy gidroksidi va eritmada xlor ioni va mana bu yerdagi kationdan vodorod kationi hosil bo'ldi. Demak, biz ionli tenglamasini yozib oldik. Endi har ikkala reaksiyada bir xil ionlarni ishtirok etganini qisqartirib olsak, ya'ni xlorid anionlarni qisqartirib olsak, qisqa ionli tenglama kelib chiqadi. Bunda ammoniy kationi va suv reaksiya natijasida ammoniy OH bilan vodorod kationi hosil bo'ldi. Endi biz reaksiyamizni molekulyar holatini ham yozib qo'yishimiz mumkin. Buni natijasida ammoniy gidroksidi va H xlor hosil bo'ladi. Endi aziz o'quvchilar, biz mana shu ionli reaksiya tenglamani qisqa holatdagisiga e'tibor bersak, reaksiya natijasida bog'lovchi modda hosil bo'lgandan tashqari eritmada vodorod kationlari hosil bo'ldi. Agar eritmada vodorod kationlari hosil bo'lsa, demak bu eritmamizning muhiti kislotali bo'ladi. Demak, muhitni yozib qo'yishimiz mumkin. Kislotali. Endi ikkinchi moddamizga e'tibor bering. Ya'ni bu moddamiz anion bo'yicha gidrolizga uchraydi. Bu natriy atsetat tuzi. Natriy atsetat tuzini yozib olamiz va suv bilan reaksiya kirishadi deb hisoblaymiz. Endi mana bu tuzimizni ionlar holida yozsak. Ionlar holida yozganda CH3COO manfiy, ya'ni anion, natriy esa kation. Suvni o'zini yozamiz va uni vodorod kationidan va gidroksil anionidan iborat ekanligini eslatib o'tamiz. Endi diqqat qiling. Xo'p, bizda anion sifatida atsetat, kation sifatida natriy kationlari hosil bo'ldi. Xo'sh, mana shu moddalardan qaysi biri suv bilan bog'lana oladi? Albatta, atsetat ioni suv bilan bog'lana oladi. Chunki atsetat ioni suv bilan reaksiyaga kirishganda CH3 COO
COOH, ya'ni kuchsiz kislotani hosil qiladi. Natriyning o'zi eritmada qoladi, ion holatida va suvdagi qaysi ion bu yerda ortiqcha bo'ldi? Albatta, gidroksid ioni ortib qoldi. Endi reaksiya natijasida hosil bo'lgan mana bu gidroksid ionimiz suvga ishqoriy muhitni beradi. Endi biz reaksiya natijasida hosil bo'lgan moddalarni ham yozib qo'ya olamiz. Demak, sirka kislotasi va natriy OH moddalari hosil bo'ldi. Endi biz mana bu ionli tenglamamizdan yana natriy ionlarini qisqartirib turib, reaksiyaning qisqa ionli holatini yozishimiz mumkin. Bunda atsetat anioni suv bilan reaksiya kirishi natijasida va ortiqcha ionimiz gidroksid ioni. Aziz o'quvchilar, agar eritmada gidroksid ionlari ortiqcha bo'ladigan bo'lsa, demak bu eritmamizga ishqoriy muhitni beradi. Ishqoriy muhit. Endi 3-chi holatdagi reaksiyamizni yozamiz. Demak, ham kation bo'yicha, ham anion bo'yicha gidroliz reaksiyasiga e'tibor bering. Demak, bu moddamiz ammoniy atsetat tuzi. Ammoniy atsetat tuzi suv bilan reaksiya kirishini molekulyar holatida dastlab yozib qo'yib, keyin uni ionlarga ajratib olamiz. Minus ammoniy plus va suvni yana biz vodorod kationidan va gidroksid anionidan iborat ekanligini eslab olamiz. Endi aziz o'quvchilar, xo'sh, qaysi ionlar suv bilan bog'lana oladi? Albatta, atsetat ioni o'ziga vodorodni, ammoniy kation esa o'ziga gidroksid ionini bog'lab oladi. Natijada bu yerda hosil bo'ladi CH3COOH, ya'ni sirka kislotasi va ammoniy OH hosil bo'ladi. Endi aziz o'quvchilar, reaksiya natijasida ortiqcha ion hosil bo'lmadi. Demak, ham vodorod, ham gidroksid ionlari hosil bo'lmasa, bunday reaksiyamiz neytral hisoblanadi. Neytral. Demak, reaksiya natijasida ortiqcha ion ajralib chiqmadi. Endi aziz o'quvchilar, mana shu yozgan reaksiyalarimizni barchasini e'tiborga oladigan bo'lsak, birinchi reaksiyamizda vodorod ionlari hosil bo'ldi. Ikkinchi reaksiyamizda gidroksil ionlari hosil bo'ldi. Uchinchi reaksiyamizda esa ortiqcha ion hosil bo'lmadi. Endi mana bu molekulyar holatdagisini ham yozib qo'ysak, quyidagi holatga ega bo'lamiz. Xo'sh, birinchi reaksiyamizda vodorod hosil bo'lganligi uchun bu moddamiz kation bo'yicha gidrolizga uchrar ekan. Ya'ni uning kationi suv bilan bog'landi. Ikkinchi reaksiyamizda anioni suv bilan bog'landi. Uchinchi reaksiyamizda esa ham kationi, ham anioni suv bilan reaksiyaga kirishdi. Aziz o'quvchilar, mana bu reaksiyalarimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz endi mavzumizni davom etamiz. Tuzlarning toifalanishini qanday aniqlashimiz mumkin? Demak, tuzlar kislota asosdan hosil bo'lgan modda deb qaraymiz va kislotalarni kuchli va kuchsizga ajratib olgan edik. Asoslarni ham kuchli va kuchsizga ajratib olgan edik. Endi hosil bo'lgan tuzlarga e'tibor bering. Xo'sh, qanday tuzlar gidrolizga uchratiladi? Demak, birinchi holatda bizga berayotgan kuchli kislota, kuchli asosdan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizga uchratiladimi? Aziz o'quvchilar, demak, kuchli asos, kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizga uchratilmaydi. Chunki biz har kuni osh tuzining suvdagi eritmasini kuzatamiz. Agar biz
suvga osh tuzini solsak, reaksiya kirishganini ko'rmaymiz. Demak, osh tuzi kuchli kislota va kuchli asosdan hosil bo'lgan. Ikkinchi, kuchli kislota va kuchsiz asosdan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizga uchratiladi. Uchinchi, kuchsiz kislota va kuchli asosdan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizga uchratiladi. To'rtinchi, kuchsiz kislota va kuchsiz asosdan hosil bo'lgan tuzlarda gidroliz jarayoni kuzatiladi. Gidrolizga ta'sir etuvchi omillarga e'tibor bering. Birinchisi, eritmaning konsentratsiyasi. Konsentratsiyani kamaytirish, ya'ni suv qo'shish natijasida gidroliz reaksiyasini tezlashtirishimiz mumkin. Agar gidroliz reaksiyasini sekinlashtirish talab etilsa, konsentratsiyani oshirish yoki suvni bug'latish talab etiladi. Ikkinchi, gidrolizga ta'sir etuvchi omilimiz bu harorat. Ya'ni haroratni ko'tarish natijasida gidroliz reaksiyasini tezlashtirish mumkin. Haroratni tushirsak, gidroliz reaksiyasi sekinlashadi. Endi eritmaning muhiti. Eritmaning muhitiga nisbatan teskari muhitga ega bo'lgan moddani qo'shish bilan ham gidroliz reaksiyasini tezlashtirish mumkin. Eritma muhitiga mos modda qo'shish bilan gidroliz reaksiyasi sekinlashadi. Endi aziz o'quvchilar, mana bu berilgan moddalarimizni indikatorlar yordamida sinab ko'rish oqibatlariga e'tibor bering. Birinchi moddamizda alyuminiy xlorid sinab ko'rilganda indikatorimiz universal indikator qizil rangga kirganligi. Xlorid kislotadan ham xuddi shu holat bo'lgan. Demak, alyuminiy xlorid tuzimiz kislotali muhitni beradi. Kaliy karbonatda universal indikator yordamida sinab ko'rilganda ko'k rangga kirgan kaliy gidroksidi ham xuddi shu holatga ega bo'ladi. Demak, kaliy karbonat tuzimiz ishqoriy muhitni hosil qiladi. Natriy xloridda indikator o'zgarishi kuzatilmagan. Demak, distillangan suvda ham mana shu holat amalga oshadi. Demak, biz mana bu tajribadan ko'rishimiz mumkinki, moddalar indikatorlar ta'siridan o'z rangini o'zgartiradi. Endi gidroliz jarayonining qoidalariga e'tibor bering. Demak, kuchli ion tuz eritmasi muhitini aniqlaydi. Kuchsiz ion esa gidroliz jarayonini belgilab beradi va asosiy ioni hisoblanadi. Endi gidroliz turiga e'tibor bering. Demak, kation bo'yicha gidroliz bo'lishi mumkin, anion bo'yicha gidroliz amalga oshishi mumkin. Bunday jarayonlar qaytarib bo'lmaydigan jarayon hisoblanadi. Faqat eriydigan tuzlargina gidrolizni amalga oshiradi. Endi gidroliz jarayonining ahamiyatiga e'tibor bering. Aziz o'quvchilar, biz ko'pincha uyda gidroliz jarayonini kuzatishimiz mumkin. Masalan, sovun va boshqa yuvish vositalari ishqoriy muhitni hosil qiladi. Ishqoriy muhitni hosil qilganligi sababli biz undan moddalarni tozalashda foydalanamiz. Fotografiya eritmasi ishqoriy muhit hosil qilganligi sababli unda foto hosil bo'ladi. Yana gidrolizning ahamiyati tibbiyotda oshqozon gastritida ichimlik sodasidan, ya'ni kislotalikni kamaytirish uchun foydalaniladi. Tuproqning ishqoriyligini kamaytirib, kislotaliligini oshirish uchun ammoniy sulfat o'g'itidan foydalaniladi. Natriy gidroortofosfat qon va og'iz bo'shlig'idagi gomeostaz, ya'ni neytral muhitni ta'minlab beradi. Gidrolizga uchramaydigan tuzlarni toping va sababini tushuntiring. Birinchi, kaliy xlorid, bariy sulfat, mis 2 nitrat tuzi, kumush nitrat tuzi va kaliy silikat tuzlari berilgan. Demak, birinchi tuzimiz kaliy xlorid gidroliz jarayoniga uchramaydi. Bariy sulfat tuzi ham gidroliz jarayoniga uchramaydi. Mis 2 nitrat tuzi gidroliz jarayoniga uchraydi, chunki mis kationi kuchsiz hisoblanadi. Kumush nitrat yuqorida aytib o'tganimizdek gidroliz jarayoniga uchramaydi. Kaliy silikat tuzimiz gidroliz jarayoniga uchraydi. Ya'ni bu anion bo'yicha, ya'ni silikat anioni
gidroliz jarayonini amalga oshiradi. Aziz o'quvchilar, biz bugungi tuzlar gidrolizi bo'yicha o'tgan mavzumiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, daftaringizga mustaqil bajarish uchun topshiriqni yozib oling. Demak, tuzlarning suvli eritmalarining reaksiya muhitini aniqlash. Bizda berilgan mana bu 3 ta qatorda ko'rsatilgan jadvallar bor. Demak, mana shu jadvallarda tegishli tuzlarni joylashtirilgan. Sizdan bajaradigan vazifangiz mana shu tuzlarda hosil qilgan eritma muhiti qanday holatda bo'lishini yozib olasiz. Demak, u neytral bo'lishi mumkin, kislotali bo'lishi mumkin yoki ishqoriy holatda bo'lishi mumkin. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. EduMarket onlayn olimpiada, Xalq ta'lim vazirligi, Innovatsiya, texnologiya va strategiya markazi, Alo Finance hamda GameZell hamkorligida EduMarket interaktiv virtual ta'lim dasturining onlayn olimpiadasini o'tkazishni e'lon qiladi. Olimpiada 6-iyul kuni maktab o'quvchilari orasida start olib, 4 hafta davomida Android va iOS platformalari foydalanuvchilari orasida bo'lib o'tadi. Olimpiadada ishtirok eting va ilovada turli vazifalarni bajaring. Bir qator qimmatbaho sovrinlarni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'ling. Har bir hafta yakuni bo'yicha birinchi o'rinni egallagan g'oliblarga planshet, sertifikat va boshqa esdalik sovg'alar taqdim etiladi. Olimpiadada ishtirok etish uchun quyidagilarni bajaring. Play Market yoki App Store orqali EduMarket ilovasini yuklab oling. Ilovaga kirib, qahramoningizni tanlang. Shaxsiy ma'lumotlaringizni kiriting va ishtirok etishni boshlang. Eslatib o'tamiz, olimpiadada faqatgina ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilargina qatnasha oladilar. G'oliblar onlayn tarzda e'lon qilinadi. Ro'yxatdan o'tayotganingizda aloqa uchun telefon raqamingizni kiritishni unutmang.